Assalomu alaykum. Kunning muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan efirda hudud informatsion dasturi. Studiyada men Dildora Abduxalilova va hamkasbim Jamshid Hojakbarov. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev joriy yilning yanvar oyida o'tgan oliy darajadagi uchrashuvdagi kelishuvlar doirasida kuni kecha mamlakatimizga tashrif buyurgan Xitoy Xalq Respublikasi Davlat Kengashi a'zosi, Jamoat xavfsizligi vaziri Van Xiaohun boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Uchrashuvda xavfsizlikka nisbatan zamonaviy xatar va tahdidlarga qarshi kurashda amaliy hamkorlikni yanada kengaytirish va birgalikdagi sa'y-harakatlarni muvofiqlashtirish masalalari ko'rib chiqildi. Dastlab shu haqda. Uchrashuvda davlatimiz rahbari O'zbekiston bilan Xitoy o'rtasidagi do'stlik va barcha sharoitlarda strategik sheriklik munosabatlari bugun yuksak darajaga ko'tarilganini alohida mamnuniyat bilan ta'kidladi. Huquqni muhofaza qilish sohasida samarali idoralar aro hamkorlik uchun mavjud salohiyat va imkoniyatlar qayd etildi. Shuningdek, ustuvor yo'nalishlar sifatida jamoat xavfsizligining asosiy yo'nalishlari bo'yicha tajriba almashish va qo'shimcha tadbirlar o'tkazish, zamonaviy axborot texnologiyalari va innovatsion usullarni joriy qilish, kiber jinoyatchilikka qarshi kurashish, malakali mutaxassislarni tayyorlash va boshqalar ko'rsatib o'tildi. Bundan tashqari mintaqaviy hamkorlik masalalari yuzasidan ham fikr almashildi. Xabaringiz bor, 15-apreldan 3-maygacha Qatar stadionlari 23 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasidagi Osiyo chempionatiga mezbonlik qiladi. Temur Kapadze boshchiligidagi terma jamoamiz turnirga qizg'in tayyorgarlik ko'rmoqda. Qayd etish joiz, ushbu musobaqada kuchli uchlikdan joy olgan terma jamoalarga Parij 2024 Olimpiada o'yinlari yo'llanmasi taqdim etiladi. Shu boisdan Qatarda bo'lib o'tadigan qitta birinchiligiga qiziqish yuqori. Bugun Milliy Olimpiya Qo'mitasida musobaqa oldidan matbuot anjumani tashkil etildi. Jarayonlarda ishtirok etgan muxbirimiz Mamadiyor Muxtorov anjumanda ko'rilgan masalalar haqida ma'lumot beradi. Vietnam, Kuvayt, Malayziya. Bu O'zbekiston Olimpiya terma jamoasining Osiyo chempionatidagi guruhda to'qnash keladigan raqiblari. Hozircha Temur Kapadze asosan ichki chempionat o'yinchilaridan iborat 26 ta futbolchini tarkibga jalb qildi. Ular orasida eng ko'p tilga olinayotgan Abbosbek Fayzullayev, Abduqodir Husanov va Hojimat Erkinov yo'q. Sababi Qatardagi musobaqa FIFA kunlariga to'g'ri kelmaydi. Bu holatda tabiiyki legioner futbolchilarining ixtiyori o'z klublarida bo'ladi. Hozircha CSKA kabi klublar futbolchilarimizni Osiyo chempionatiga qo'yib yuborganicha yo'q. Futbolchilarimiz mana shunday katta klublarda o'zining o'rnini topib, Lansdek jamoa, CSKA dek jamoalar bizi yosh futbolchilarimiz, 20 yashar futbolchilarimizni qo'yib yuborgisi kelmayapti. Lekin klublar bilan har kuni har qanday saviyada gaplashyapmiz. Faqat shu federatsiya saviyasida emas. Oldindan aytmaymiz, ikkita futbolchimiz bo'yicha kelishuvga erishdik. 3-ta futbolchimiz bo'yicha yana muzokaralar davom etyapti. Hatto milliy terma jamoada ham asosiy o'yinchilarga aylangan futbolchilarimiz Olimpiada yo'llanmasini beruvchi musobaqada ishtirok etishi muhim. Shu jihatdan yuqorida sanab o'tilgan futbolchilar guruh bosqichidan so'ng balki Qatardagi turnirga yetib borishi mumkinligi haqida aytib o'tildi. Ammo Kapadze turnir avvalidan eng so'nggi 23 futbolchining nomini e'lon qilishi kerak. Musobaqada ishtirok etishi noma'lum bo'lgan o'yinchilarni ro'yxatga qo'shish kerakmi yoki yo'q degan savol tug'iladi shu joyda. Bitta o'yinchi bo'lsa shunsa bo'ladi. Agar 2ta, 3ta yoki 4ta bo'ladigan bo'lsa, albatta bu qiyin masala. Bori bilan dashi ishtirok qilamiz. U bo'lmasa uning o'rniga undan ham kuchlisi bor. Ma'lumot o'rnida futbol bo'yicha O'zbekiston jamoasi tarixda biron marta Olimpiada o'yinlarida ishtirok etmagan. Umid qilamizki, bu safar uzoq kutilgan Olimpiada yo'llanmasi qo'lga kiritiladi. Bu ishni Kapadze qaysi futbolchilar bilan amalga oshiradi, bunisi bizningcha eng oxirgi masala. Zero futbolda jarayon emas, natija muhim hisoblanadi. O'ylaganinglar kelmasa bir narsa bo'larmikin degan narsa yo'q. Albatta yutalamiz. Boshi iloji yo'q. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Surxondaryo viloyatida joylashgan Termiz istirohat bog'ida saqlanayotgan ayiqlar haqida video tarqaldi. Darhaqiqat, keng muhokamalarga sabab bo'lgan ushbu voqeaga muxbirimiz aniqlik kiritdi. Ozg'in ayiqlarga ovqat berilmayaptimi yoki boshqa sabablar bormi? Ushbu lavhada batafsil bu haqda so'z boradi.
Bugün Termiz hayvonot bog'ida 101 turdagi 488 bosh hayvonlar saqlanmoqda. Ularning 42 turi qizil kitobga kiritilgan, 9tasini aynan ayiqlar tashkil etadi. Lekin ularni hammasini ham ko'rinishini bir xil deya olmaymiz. To'kilib qolgan yungi, ozib qolgan tanasi va ularning bugungi ahvoli xuddi shu ta'sirotni uyg'otmoqda ko'rgan kishida. Ayiqimiz o'zidan ko'paygan, bola tuqqanchi sababli ular masalan oktyabr, noyabr oylarida qishki uyquga ketadi. Uyquga ketganda ular ozqani ko'p iste'mol qilmaydi. Masalan 90, 120 kungacha ular uyquda bo'ladi. Shu sababli oriqlab, junlari to'kilib, bir ahvolda bo'lib uyqudan turadi. 2002-yilda Toshkent sirkidan olib kelingan ikki bosh Himalay ayig'i bugunga qadar ikki marotaba bolalagan. 6 oy mobaynida onasining yonida bo'lgan navbatdagi ayiq bolasi ham yaqin kunlarda ajratilib, alohida qafasda parvarishlanishda davom ettirilishini ma'lum qilishdi hayvonot bog'i xodimlari. Yil davomida Rossiyan asosida oziqlantirib boriladi. Rossiyanda kasha, olma, baliq, konfetlar, har xil shirinliklar, pechenyelar, buxanka nonlar 3 ta 4 tadan har bir bosh ayiqqa berib boriladi. Ushbu ona bola ayiqqa ham yanada e'tibor qaratilib parvarish qilinsa, boshqa quvnoq ayiqlar singari hayvonot bog'iga keluvchilarga tabassum ulashishi aniq. Dasturlarimiz davomida ko'plab ta'mirtalab yo'llar, binolar haqida tanqidiy lavhalar berib boramiz va bu reportajlar mutasaddilar va murojaatchilarni bog'lash uchun har doim xizmat qilgan. Bugun ham mana shunday ta'mirga muhtoj obyekt haqida gapirmoqchimiz. Bu ko'zi ojizlar jamiyat qoshidagi san'at gulshani madaniyat saroyi. Ma'lum bo'lishicha, bir necha yillardan buyon bino qurilishi ortga surilyapti. Xo'sh, buning sababi nima? Muxbirimiz ushbu savol bilan mas'ullarga yuzlandi. 1970-yillar arafasida faoliyatini boshlagan ko'zi ojizlar jamiyat qoshidagi san'at gulshani madaniyat saroyi 90-yilgacha ish koeffitsiyentining yuqoriligi sabab ikki smenada ishlagan. Biroq zamonaviy texnologiyalar ular uchun qulaylik tug'dirmadi. Bugungacha ishlab kelayotgan bo'lsa-da binoning isitish tizimi yo'qligi, ta'mirtalab ahvolda ekanligi hech kimni o'ylantirmadi. Siz ko'rib turgan ahvol esa har yomg'ir yog'ganda rais xonasiga kiraverishda kuzatiladi. Hozir mana bu binomiz shunaqa binoki, qishda o'tga umuman kirib bo'lmaydi. Sovuqligidan, yozda umuman kirib bo'lmaydi jaziramaligidan. Haqiqatan bu bino eskirganligi uchun jamiyat bu binoni buzib qayta qurishni rejalashtirgan. Jamiyat a'zolari yangi bino qurilishini 2020-yilda reja qilgan bo'lsa-da, bugunga qadar qurilish ishlari boshlanmadi. Birinchi sabab pandemiya, ikkinchi sabab esa bu mulk har doim markaziy boshqaruvni mulki bo'lgan. Kadastrda huquq turi degan joyda mulk so'zi yozilgan. Ya'ni aynan xususiy mulk bo'lgan. 2011-yilda markaziy boshqaruv apparati o'zini qoshida ochilgan mana shu san'at gulshani madaniyat saroyiga foydalanishi uchun xo'jalik yuritish asosida berilsin, mulk huquqi esa markaziy boshqaruvda saqlanib qolinsin degan farmoyish chiqargan 8 nisonli. Va shu farmoyish asosida bu binoga kadastr hujjati tayyorlangan. Natijada kadastr hujjatida xo'jalik yuritish asosida deb yozilganu mulk huquqi tushib qolgan. Markaziy boshqaruvdan ham yo'qolib qolyapti. San'at gulshan madaniyat saroyidan ham yo'qolib qolyapti mulk huquqi. Ikki o'rtada yo'qolib qolyapti. Madaniyat saroyi raisining ta'kidlashicha, yaqin 3-4 oyda qurilish ishlari boshlanadi. Faqatgina tashqaridan hech qanday qarshilik ko'rsatilmasa bo'ldi. Belgilangan muddat o'tgach qurilish ishlari boshlanganligi yoki yo'qligidan xabar olish uchun biz yana manzilga qaytamiz. Aziza Bono Quvondiq va Xo'jak Barbaxodirov hudud informatsion dasturi uchun. Sport salomatlik garovi ekanini barchamiz yaxshi bilamiz. Shu boisdan ham mamlakatimizda jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish ommaviy tus olmoqda. Sog'lom turmush tarziga amal qilayotgan yurtdoshlarimiz soni kun sayin ko'payib borayotgani ham fikrimiz dalili. Bugun yurtimizda ushbu yo'nalishni ommalashtirish va aholini ko'proq jalb qilish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xo'sh, bugun yurtdoshlarimizni qaysi ommaviy sport turlari o'ziga ko'proq jalb qilyapti? Muxbirimiz Tabassum Utamurodova shu mavzuda aholi fikrini o'rgandi. Jismoniy mashq paytida inson organizmida kortizoldan tashqari baxt gormoni, serotonin va dopamin ishlab chiqariladi.
Statistik ma'lumotlarga ko'ra, haftasiga 3-4 marotaba jismoniy mashq bilan shug'ullangan insonlar boshqalarga qaraganda 65% kamroq charchoqni his qilishadi. Xo'sh, bugun yurtimiz aholisi qanday sport turlari bilan shug'ullanishni afzal ko'ryapti? Hozir birgalikda so'rovnoma o'tkazamiz. O'zim voleybol bilan shug'ullanaman. Endi o'zingi yaxshi ko'rgan sport turing bilan shug'ullangandan keyin yengil his qilasanmi? Yengil atletika, yugurish turi bilan shug'ullanaman. Boshqa sport turlari ham ko'p, lekin aynan ichida yugurish bu birinchi navbatda insonda qon aylanish faoliyatini juda ham yaxshilaydi. Miya faoliyatiga juda ham yaxshi ta'sir qiladi. Suzishda butun nima tana ishlaydi-da. Endi o'sha sog'liqqa ham yaxshi, umurtqa pog'onasi. Har doim shug'ullanaman. Endi uni roza ayyomida to'xtatib turibmiz. Guvohi bo'lganingizda yoshlar va kattalar orasida ham o'z salomatligiga befarq bo'lmasdan muntazam ravishda sport bilan shug'ullanayotganlar ko'p. Xo'sh, bugun aholi vakillarini yurtimizdagi qaysi ommaviy sport turlari ko'proq jalb qilmoqda? Deyarli hammasi ko'proq MMA deydi. Ko'proq dzyudo bizda sportchilarimiz yaxshi o'rinlar egallab, bokschilarimiz yaxshi o'rinlar egallayapti. Futbol, dzyudo, kurash, shaxmat. Futbol tomosha qilib turaman. Kurash, milliy kurash, dzyudo. Xabaringiz bor, bugun yurtimizda ommaviy sportga yoshlarni ko'proq jalb qilish maqsadida 5 tashabbus loyihasi ham respublika miqyosida keng o'tkazib kelmoqda va unda yaxshi natijaga erishib kelayotgan yosh sportchilarimiz ham ko'p. Oliy Majlis Qonunchilik palatasida navbatdagi yalpi majlis bo'lib o'tdi. Unda davlat mulkini ijaraga berish sohasidagi qonunchilikni buzganlik uchun javobgarlik kuchaytirilishi bo'yicha ham qonun loyihasi ko'rib chiqilmoqda. Mazkur qonun loyihasi bilan davlat mulkini ijaraga berish tartibiga rioya etmaganlik, bo'sh turgan davlat mulkidan samarali foydalanish bo'yicha choralar ko'rmaganlik kabi bir nechta masalalar bo'yicha ma'muriy javobgarlik belgilanishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, yalpi majlisda O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksining ayrim moddasiga o'zgartirish kiritish to'g'risidagi hamda nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni kabi jami 7 ta hujjat ko'rib chiqildi. Muxbirimiz Oralbek Hamidullayev mavzuni davom ettiradi. Ko'rib chiqilgan qonun loyihasiga ko'ra, endilikda davlat mulkini ijaraga berish sohasidagi qonunchilikni buzganlik uchun ma'muriy javobgarlik belgilanmoqda. Xo'sh, ushbu qonun loyihasining amaliyotga joriy etilishi bugungi kunda qanchalik ahamiyatga ega? Bu qonun loyihasini ishlab chiqarish uchun asosiy zarurat shundaydiki, ijtimoiy soha obyektlari bo'ladi, maktab, bog'cha, mana sog'liqni saqlashmi, boshqa shunga o'xshash tashkilotlar tomonidan ayrim holatlarda davlat mulkini ijara shartnoma tuzmasdan o'zaro til biriktirgan holatda ijaraga berish holatlari kuzatilgan edi. Shu bilan birga mana bino e-auksion orqali ijaraga qo'yilgan, e-auksion orqali tadbirkor yoki fuqaro boshqa fuqaro o'sha bino o'sha obyektni yutib kelgan, ya'ni g'oliblik bayonnomasi yetib kelgandan so'ng ham u binoni bo'shatib bermaslik holatlari mavjud edi. Shunday holatlar kuzatilganda amaldagi qonunda hech qanday ularga ta'sir chorasi yoki javobgarlik chorasi yo'q edi. Endilikda ushbu qonun loyihasi bilan ularga javobgarlik choralari qo'llanishi ko'zda tutilmoqda. Agar xuddi shunday qonun buzish holatlari kuzatilsa, mansabdor shaxslarga bazaviy hisoblash miqdorini 5 barobardan 10 barobargacha, 1 yil davomida takroran sodir etsa, 10 barobardan 15 barobargacha chora qo'llanishi ko'zda tutilmoqda. Shuningdek, majlisda O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksining 227-1 moddasiga o'zgartirish kiritish haqidagi qonun loyihasi ham deputatlar tomonidan muhokama qilindi. Ushbu qonun loyihasini qabul qilinishi tadbirkorlarimizga qulayliklar keltirib chiqadi. Ya'niki biz bilamizki, olis hududlarda internet vositasi yaxshi ishlamasa-da, do'kon egasidan biz o'sha fiskal vositalarni ishlashini talab qilamiz. Vaholanki, o'zi tadbirkorga bog'liq bo'lmagan holda u bir chorak davomida ishlab topgan sof tushumi miqdorida jarima to'lab kelmoqda edi. Endilikda ushbu jarima atigi 2%gacha tushirilmoqda. Majlisda nogironligi bo'lgan shaxslarning qonuniy huquqlarini yanada mustahkamlashga qaratilgan yana bir qonun loyihasi birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Unga kiritilayotgan o'zgarishlarga ko'ra, nogironligi bo'lgan shaxslarni odil sudlovdan foydalanish huquqlari kafolatlanmoqda. Qonun loyihasida nazarda tutilayotgan mazkur takliflar nogironligi bo'lgan shaxslarning o'z huquqlarini to'laqonli tarzda ro'yobga chiqarish uchun zarur sharoit yaratadi. Majlisda kun tartibiga kiritilgan barcha masalalar ko'rib chiqildi va deputatlar tomonidan qabul qilindi. Oralbek Hamidullayev, Mirsayit Umarov, Hudud informatsion dasturi uchun. Ma'lumki, ayrim dorilarni shifokor tavsiyasisiz iste'mol qilish inson hayotiga jiddiy xavf tug'diradi. Xususan, kuchli ta'sir qiluvchi preparatlarni noto'g'ri qo'llash oqibatida ushbu farmatsevtik mahsulotlarga qaram bo'lib qolish yoki narkologik kasalliklarga yo'liqish ehtimolini oshiradi.
Kuni kecha Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor xodimlar tomonidan narxi taxminan 15200 AQSh dollardan oshadigan dorilarning noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Mazkur qonunbuzarlikni sodir etgan shaxslar protsessual tartibda ushlangan. Hozir shu haqda Aramızda ushbu moddalar inson salomatligiga jiddiy zarar yetkazishini bila turib, kuchli ta'sir qiluvchi va sifati kafolatlanmagan dori vositalarini sotishga urinayotgan kimsalar ham bor. Afsuski, Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tadbirda ko'p miqdordagi kuchli ta'sir qiluvchi dorilar muomladan olindi. Xususan Jizzax shahrining Zilol mahallasi hududida harakatlanayotgan Gentra soha xodimlari tomonidan to'xtatilgan. Sharof Rashidov tumani Toqchilik mahallasi yashovchi 25 yoshli yigit boshqaruvda avtoulovni tekshirish chog'ida yukxonada jami 20 ming dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlandi. O'z navbatda haydovchi ushbu dorilarni Toshkent shahri Olmazor tumani Guruchariq mahallasi yashovchi 1996-yilda tug'ilgan fuqarodan olib, Jizzax shahrida istiqomat qiluvchi fuqaroga yetkazib berish kerakligini, sotuvchi dorilar uchun 4300 AQSh dollari olganligini ma'lum qilgan. So'ngra tezkor tadbir davom ettirilib, poytaxtlik dori sotuvchisi ushlangan. U dori vositalarini 1996 yilda tug'ilgan Olmazor tumani talabalar shaharchasida istiqomat qiluvchi mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbaridan olganligini bayon etgan. Tadbirda ushbu 28 yoshli fuqaro Chilonzor tumani hududida Tracker avtomashinasida harakatlanayotgan chog'ida to'xtatilgan. Avtomashina xolislar ishtirokida tekshirilganida yukxonada 13 nomdagi jami 48094 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi oydinlashdi. Mazkur tadbir davomida 3 nafar shaxsan hujjatlashtirib olingan jami dorilar soni 68000 dan ziyod bo'lib, qora bozordagi narxi 15200 AQSh dollardan ziyodni tashkil etadi. Hozirda holat yuzasidan tezkor tadbir davom ettirilmoqda. Qo'lga olinganlar esa xatti-harakatlari uchun qonun oldida javob berishlariga to'g'ri keladi. Ma'lumki, qulupnay ko'p yillik o'simlik hisoblanadi. Ko'chatlardan bir marotaba ekilgandan keyin 3-4 yil davomida hosil olish mumkin. Navbatdagi lavhamiz qahramoni Qoraqalpog'istonlik Roza Sobirova esa qariyb 20 yildan buyon qulupnay ekib daromad qiladi. Uning so'zlariga ko'ra, bir mavsumda 6 sotixlik tomorqasidan o'rtacha 30 million so'm foyda oladi. Hozirgi reportajimiz qulupnay ekishning sir asrorlari haqida. Roza Sobirova 53 yoshda. U bundan qariyb 20 yil oldin hozir yashayotgan uyiga oilasi bilan ko'chib kelgan edi. Uy tomorqasiga oldindan ekilgan qulupnaylarni doimiy yetishtirish aynan o'shandan boshlandi. Bizler nayıga köçüp kelgende yes kulmikalar deyip ketken eken, Israel degen sort dedi. Sosun bularda birlep turasın, 2 yıl 3 yıldan qartayıp qaladı. Көбінесе дәріс бер, өлген дәрісілерден, минеральный ода бірінеден, онша пайдалана бермей қойын деді. Жерді күйдір жібереді деді. Сол айту бойынша ектік бәр жерлерге, мына жерде азғантай жерінде бар еді бізге көшіп келген кезде. Кейін ала қызығып, арықларына да егіп көбейттік. Дараматы жақсы. Құлыпнай екішінің хам өз сыр сынауаты, өз мұраккебліге бар. Өншелік хам көп мехнат фай әтібар талап етмайдыген құлыпнай дейқон үшін анча еңгіл фа бұ барада ұни тәжібасы хам кәтті. Құлмиганың айылмашылдығы бұл жер таңлайды. Жер жақсы болу керек. Шор жерге өспейді. Бұның шорын кетіріп, ләжі болса, топырақты бос қылу керек. Сосын жағындай дәріс беру керек, биогомыс беру керек. Сондай затылар жақсы көреді. Ондай дәріс, биогомыс берген жерлерде андай минеральный удобрение беруден керек жоқ. Өзі сонымен жақсы пісе береді. Құлыпнайны парварышлаш оншалық хам кәтті маблақ талап етмайды. Амма файда хақиқаттан әтібар тартадыген дәрежеде. Ең көп қасыл алғамыз 30 миллионнан асқан. Былтыр бірақ бізде көп жерді жаңа қартайып қалды деп көп жерін қопарып тастадық. Одан тазадан нәл отырғыздық. Одан кейін былтыр онша болмай қалды. Және замырзка болды ерді бәрде. Оның да зияны дейді. Егер жағындай қылып бәр жерін нормальный стандартқа жауап беретін дегенде қылып жетістірсек нормальный урожай алуға болады Құда қалесе. Halol mehnat ortidan topilgan daromad albatta barakali bo'ladi. Roza Sobirova ham o'z faoliyatini yanada kengaytirishni maqsad qilgan. Demak, xirmon hali katta bo'ladi. Aydin Allambergen va Ali Xudoyberdiyev Qoraqalpog'istondan. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarim shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Kelgusi dasturlarimizga qadar ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling. Rahmat.